Deydilar. Faqat xalqmi? Mayli. Rizq Ollohdan, akalar. Bilib turibman, ikkita horami hammani menga qayrayapti. Ikkita itdan tarqagan dayusni bolalari, donatlar. Ikkitasi hamma donatini menga qayshi qilyapti. Rizq Ollohdan, akalar. Man hech kimga pul uchun bosh ekkan bola emasman. Paxta ham qo'ymayman. Manga mana shu ijodimga yarasha xalq meni qo'llab tursa bo'ldi, qarshi cholib. Joninglar sog' bo'lsin. Man masxaravoz insonman. Man mana bu yerga kirganimdan keyin masxaravozligimni yoqaman. Kayfiyat ko'taringlar, bo'ldi. Kimnidir dilini og'ritgandan ko'ra, kimnidir g'iybatini qilgandan ko'ra, bilad, yuzini kuldirganim yaxshi. Ketdik. Ketdi, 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 ketdi. Joninglar sog' bo'lsin. Hammalak. Bugun bularni kuni ekan. Mayli, bugun bularni kuni ekan, akalar. Bugun bularni kuni ekan. Bugun bularni kuni ekan. Ko'rib turibman, leveli bor donatlar kiryapti bizga ham. Просто hojini ami yo'q ekan deb urmasdan qaytib chiqib ketib jim o'tiribdi. Ko'rib turibman hammasini. Unutbek aka. Aka, man ijodkor insonman. Pulni maqsad qilgan odam cho'kaveradi. Ana nima qilyapti ikki qat holida o'ynab, manjalaqi, qor yemay o'lgur. Ikki qat holida o'ynab nima qilyapti anavi? Eshikni ko'tidek labi bor jinni. Gulliga похуй, sevishib o'tiraveradi. Chunki biladi hozir oxirida kelishini. Gulli ham kampir holida sevishib o'tiraveradi. Yaxshisini ushlab olgan. Bo'ldi. Bunga qizig'i ham yo'q. Shu donatorlar kartaga pul tashlashni boshladi, bular hujjat qilishni boshladi-da, Zuzu. Ilgari заправка qilardi donatorlar. Bilarmidingiz? Mana hozir заправка lar ham kamayib ketdi. Donatorlar kartaga pul tashlashni boshladi kampirlarga. Bular hujjat qilishni boshladi. Ketdi, ketdi. Yutqizdingmi? Yutqizding. Birorta bo'lmasa, Zuzu, qarang, birorta yo'q. Aytyapman, bitta Alex bor kelib turadigan, bitta Jonjon bor kelib turadigan. Bo'ldi. Samarqand aka, rahmat-ku. Давай. Tartdan qaytgan ko't bo'lsin. Tartdan qaytgan ko't bo'lsin. Toqqani qil. Hoji aka, birinchi shartim do'nqayib turaman, ko'timdan o'pasan. Bo'pti. Hop, to'qay. 5 marta. Ha. To'qay ona. Ikkinchi shartim. Yuzingga Do'nqay. qizasan. Uchta shart beraman нахуй. Do'nqay. Ko't o'pmaganimga mancha bo'lib ketdi. Bular xotinim rahmatli aytdi. Dadasi ko'timdan o'pib qoling, ishlaringiz yurishib ketadi dedi. Onangni sigiri o'pmadim, mana o'lib ketdi. Bo'ldi. Kerak, inisi o'par ekan deb turaverasanmi, долбоёб bilan? Kosaga suv olib kelasan, kosaga suv olib kelasan, bitta tursigingni o'sha suvga yuvasanda ichasan o'sha suvni. Tamom. Yeah. Rosa qichibdi deydi. Endi qichsa o'tirmaydi-yu. Shart-ku bu jibanashga. Kimni ko'rsatib turmayapti deydi. Imronni qaranglar, bila. Tamom. Karol aka, Samarqand aka sizga 5x berdi. Dada, ko'rib turgan bo'lsalaring, kosani sindirib tashlanglar, ertaga men uxlab qolsam. Bo'ptimi? Ana boyaga ketdik. Uni ko'rsat. O'sha qizil tursini bilan oyitdi-yu, o'shani siquvchi. Aha. Qoram cho'chag'ing ketdi. Pashshog'ni ta'mi keldi. Tugadi. Meni amim ta'mi keldimi shu? Bas. Bas. Bas ekranda, bas. Bas ekranda. Bas anasini emsin. O'g'rim. Ekranda bas. Ekran. Hamma like. Hamma like. Ketdik. Boramizlar, sanlar efirdan keyin mani xo'tam o'psanglar bo'laveradi. Mani orqamdan dahoy pul ishlab olyapsanlar biladi. Menga $1 ham tushgani yo'q bularga. Lekin men xalq uchun o'tiribman masxaravozlik qilib. Shular yuzi kulsin deb, похуй. Bular o'zi zerikkan hayot tashvishlaridan. Просто kayf qilsin deb o'tiribman. Yuzi kulsin deb. Sen haramlar o'zi $100 dan pul ishlab oldinglar biladi. Ko'timni o'psang bo'laveradi biladi. Ekranda bos biladi. Shartdan qochgan itni bolasi bo'lsin. Любой shartingni ber. Onasini emsin. Davrimda soqqingni qil. Bizga ham kelib qoladi akalar. Bizga ham kelib qolganda biz keyin buksavat qilib qo'yamiz-da, bori. Buksavat qilib qo'yamiz. Hamma ekranni bosinglar iltimos akalar. Tesla akam, joningiz sog' bo'lsin aka. Joningiz sog' bo'lsin, boringizga shukur. Ketdik, ketdik, ketdik. Ketdik. Qaytish yo'q. Hamma layk. Hamma layk bossin, akalar, iltimos, hamma layk. Hamma 10 sekund, 20 sekunddan layk bosib beringlar, bo'ldi. 1 minutga borish shart emas. 1 minutga borish shart emas. Mana bu guli poxoyda yigiti bilan yozishib o'tiribdi-da, biladi oxirida qattiq urib berishini. Hech narsani o'ylamaydi. Samarqand bilan yozishib o'tiribdi. Oxirida bitta taq etib urib beradi, bo'ldi. Ketdi, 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 ketdi. Ketdi. Jonjon aka kelsa nima bo'ladi, hoji aka? Bilmayman. Ha, Jonjon bilan Alex kelib qolsa, ishonavering, vallomati ham turib berolmaydi. Просто yo'q-da, ular yo'q. Qani sochig'im? Yo'q-da, Jonjon bilan Alex yo'q-da. Mayli. Sizlar borsizlar, aka, sizlar borsizlar. Зато aktiv bor-u, зато aktiv bor, akalar, 5 ta gul. 5 ta gul. Sizlar borsizlar, aka. Yetadi menga nima keragi bor? Qanaqadir kelganda ketganda odamlar. Masxarabozlik qutulish kerak-ku hayotda, ha deb yutavermaysiz-u. Ha, Jonjon yo Alex, tamom, ikkalasidan bittasi. Endi ular ishda bo'lsa kerak-da. Ishda bo'lsa kerak-da, ishda bo'lsa kerak, ishda bo'lsa kerak. Ketdik. Mana shu yerga bo'saveringlar, bo'lmasa tomosha qilaveringlar, akalar. Bo'saveringlar, bo'lmasa tomosha qilaveringlar. Bo'saveringlar, bo'lmasa tomosha qilaveringlar. Bo'ldi. Hozir shunaqa davrdaman, aka. Hozir shunaqa davrdaman. Hozir shunaqa davrdaman. Hamma layk bosinglar, muxlislar deydi. Hamma ekranga, akalar, hamma ekranga. Teslakam, joningiz sog' bo'lsin, родной im. Teslakam, bo'lmasa chiranmang, aka. U tomonda, aka, sevgani uryapti. Просто donator urmayapti, aka. O'rtada sevgi borligi uchun katta keladi, aka. Agar bo'lmasa urmang. Bo'lmasa urmang, aka. Bo'lmasa urmang, по кайфу o'tiravering. Bo'lmasa urmang, aka. Sevgi bor joyda qiyin, sevgi bor joyda qiyin. Qarzga olib bo'lsa ham uradi. Laykni o'ziga tortadi bizga, aka. Ana jalab nimaga o'yinga tushyapti? Shu ikki qadam kimdirga yoqadi, tfu, biladi, erkak kishini ham вкус qolmagan enang damiga sizki. Shu qora yemak o'rgan ikki qadam kimdirga yoqadi, biladi, jo'gi bilan. Ketdi, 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 ketdi. Ketdi, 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 ketdi. Ya bu Ruslan menga, aka Ruslan, menga подписка tashlab qo'yib, nima haqida rasvoyimni chiqaryapsiz? Jannatim? Ye. Menga подписка tashlab qo'yib, ag'da nima rasvoyimni chiqaryapsiz? Nahot yutolmasak deydi. Bilmayman, aka, bu yog'i endi Allohdan, aka. Bu yog'i Allohdan. Kim ikki qat, брат deydi. O, Sanosh ikki qat. Bular yomon masxara qilyapti-da, bular. Yomon masxara qilyapti. O, keladi, hali TikTokda shunaqa nomiga loyiq donatorlar bor. Enang damiga sikilib, kulma, mani ustimdan bor. Kulma, sassiqlar, kampirlar, kapchonliklar. Ikkalang bittadan sevgili topib o'zingdan ketmalaring. Keladi bular. Keladi. O'zimni pulimga o'zim xo'jayinman deb nomiga loyiq достойный lar kelib qoladi. Isqitlar. Ikkita sevgili ushlab olib, ikkita sevgili ushlab olib o'zingdan ketmalaring. Hayot oldinda siz ham toping sevgili deydi. Пошёл нахуй aqlingga o'tag'im. Sandan maslahat so'rayapmanmi, biladi. Isqirt. Mani xalqim bor, yetadi, biladi. Sikamanmi birovni puliga ko'z olaytirib. Keti, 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 keti. Yutqazdik, yutqazdik. Mo'jiza bo'lib qolgandami? Mo'jiza bo'lib qolgandami? Mo'jiza bo'lib qolgandami? Mo'jiza. Aka, men pul uchun bosh ekkan odam emasman. Подписка bo'lsanglar, toplaga, toplaga, toplaga. Aka, rahmat. Tartibi. Yerga Ali qoradan yerga and rasmini chizib turib, Aligini 5 marta o'pasan. Devor turibdi-ku. Yerga qayerga man bilib polga qaynaqa qilib gilamlarni qayerga olaman bilib. Devorga chizib o'p. Mana. Mana tayyor chizilgan, mana. Tayyor. Ammo 5x 10lik, 5x 10lik ikki kishiga berdi. Shoh sizga 5x berdi, Dial Oasis sizga 5x berdi. Nima shart qildi bu? Am yaladi devorga and rasmini chizib o'p. Endi shart berdilar. Faqat Harom ekanda bu, бля. Ha. Shartni ber. Shartni ber. E, shartni ber, muhokama qil. Men долбоёб misan sen? Xunta o'ylayapman. Mol. Nima guli o'ylamayapti? Miyasiga kelgan shartni beryapti. Yutyapsanmi, soqqangni qilyapsanmi, taq taq ber biladi. Pulingni qil, дальше o'yinni davom ettirib. Xudo degan biladi. Mandan boshqa joyda o'ynasang, inangni amini ham tashlab bermaydi senga. A, kusimni yebsan, долбоёб, shuncha yutib nima qilib o'tiribman-ku. Bor, patinkang tayini yalab o'tir ikkinchi испытание kelguncha. Ey, tilni chiqartirma, blok qiladi deyapman. Nima miyani ishlatmaysanlar, ey? Yopsan-ku, amni yala yopsan-ku. O'pyapman biladi, dabba biladi. Tilimni chiqarganim yo'qman biladi. Mol. Bo'lmasa oyoq kiyimingga suvni to'ldirasan-da, o'shani ichasan yana. Bos. Bos. Suvdan bo'ktirib o'ldiraman, suvdan bo'ktirib o'ldiraman. Hozir suv ichdi, bir kosa suv ichdi. Voy, бля. O'rtoqlar, shart o'ylanglar, бля, shart kelmayapman miyamga. E, kim bosmagan? Guli, siz bosmadingiz. O'rtoqlar, shart aytinglar qani, bir shart aytinglar, бля, miya ishlamayapti. Homiladormisan deydi. Yo'q, e, пошёл berdan, ey, долбоёб. E, ovqat yeganman, qornim qo'yan. Qornim shishib qolgan, kola ichgandan. Havodan homilador bo'lamanmi? Kimdan homilador bo'laman? Oq tursak, keyin Ilgari donatillar, akalar, aqa baqa urardida. Hozir donatillar ведущий lar bilan sevishmagani uchun qimillanmaydida, tushundingizmi? Не дай бог baqa o'tib urib qo'ysa boru, mana bular telefon qilib amin chiqarib tashlaydida. Ilgari donatillar aqa baqa urib o'yin ko'rsatardi. Hozir sevishmagani uchun iloji yo'q, qimillanmaydida bitta joydan. Не дай бог manga o'tib urib qo'ysa, mana bular janjal dunyosini boshlab beradi. 5 ta gul, akalar. 5 ta gul. 5 ta gul. Пиздец, telefon qilib, shantaj qilib, xo'ramini chiqarib tashlaydi. Ana shuning uchun qo'rqqandan bitta joyda uraveradi. O, ballog'ilar bor edi, ikki tarafda ushlardi odamlar. Ha. Mana to'ldi. 5 ta gul, 5 ta gul, akalar, yana 2 ta gul. Yana 2 ta gul. Solinglar uchun. Yana 2 ta gul. 2 ta gul yo'qmi? Shuncha odamda 500 ta odamdan 2 ta gul yo'qmi? 500 ta odamdan 2 ta gul yo'qmi, akalar? E, yana bitta gul. Hech bo'lmasa shu испытание dan o'tib yurib. Ha. Bir. Ket, ket, ket. Ya, Teslaka ilgari bilasizmi, eski o'yinlarda donator ag'dan ba'dan o kim keldi? Baribir yutalmayman, bilaman. Aka, joni sog' bo'lsin, joni sog' bo'lsin. Jannatim akam, kasb-koringizga barakat. Aka, siz har doim hurmatdasiz. Hali bir xilda so'kib qo'ysam, siz o'zingizga olmang, bo'ptimi? Hoji menga yetmayapti deng. Bo'ptimi? E, ikkita xorami bor, o'shalarni gapiraman. Aka, siz o'zingizga olmang, bo'ptimi? O'zingizga olmang, aka, jannatim akam, o'zingizga olmang. O'zingizga olmang. Sizni men yoshligimdan hurmat qilaman. Yoshligimdan hurmat qilaman, aka. Yoshligimdan hurmat qilaman. Yoshligimdan hurmat qilaman. Просто ani ko'zoynagingizni yechib oling, aka. Oxirgi paytlarda ko'zingiz hali ko'rmay qolyapti, aka. Ko'zoynakni yechib tashlang, aka. Nima deydi? Nanam qavoting. Mana nima deyapsan Nanam sanga? qavoting. Meni yomonlama, haromi. O'y, seni yomonlamayapman. Просто aka yo'lni ko'rmayapti yaxshi deyapman. Ko'zoynakni yechib yashang bu hayotda deyapman. Dunyo go'zal aslida deyapman. Dunyo go'zal aslida, aka, просто yo'lda ko'zoynak taqyapti. Hamma joy qora. E, гандон, гандон. Ko'tingni qis. Joninglar sog' bo'lsin. Rahmat hammaga, rahmat. Mayli. Bir kun ko'zoynagingiz sinib haqiqatni ham ko'rib qolarsiz. Sanosh ikki qatligini ham bilib qolarsiz, aka. Bir kun ko'zoynagingiz sinib sanoshni ikki qatligini ham bilib qolarsiz. Hozir men ko'ryapman xolos buni ikki qatligini. Jannatim akam. Men nima seni yomon? Ey, Guli, biror joyda eshitganmisan, man kimnidir личка siga kirib seni yomonlaganimni? Yo'q, eshitmaganman. Va telefon qilib, manga qizig'i yo'q. Man efirda любой gapni gapiraman, iloji yo'q odamlarni qiziqtirish uchun. Chunki vazifam masxaravozlik. Iloji yo'q. Tushunasizlar? Masalan, mana man san donatingga man hech narsa demayman. Hech biror marta gapirmaganman mana shu odam to'g'risida. Ur boydan beri shartingni qilib kelyapman. Man birovni birovga yomonlamayman. Aslida birovni efiriga ham Yo'q, bormayman. bunaqa mana sanoshga ham Samarqanddagi ursa, farqi yo'q, urib tashlayveradi. Ha, joni sog' bo'lsa ursin, donatirmi ursin, tamom. Sanosh. Hozir katta qo'toq olib kelasizlar, o'tirib turasizlar demasa bo'ldi. Hozir shart beraman. Ikkalangga shunaqa zo'r shart o'ylab qo'yganman hozir. Qattiq. Mana shartni bittada bajaryapman, bittada tortishmasdan, aytishmasdan, hech narsa qilmasdan bajaryapman. Ikkilanmayapman, nima qilmayapman. Qattiq shartni qilamiz. Qattiq sizlarga zo'r shart berib qo'yaman. Bank bosganlar. Birinchi shart. Birinchi shart. Meni shotimga qaranglar, 53 hijolat bo'lib ketdi. Rahmat sizlar deb. Man donatorsiz ham 1000 shartda turdim like bilan. Birinchi Ha, bo'ldi. ikkalang shuni tursi bezgatir bo'lasalarda supurgini olib bir marta baqa supurib o'tasanlar. Ikki marta, bir marta baqa supurib o'tasanlar. Hali to'ydan keyin eri va'dalarni berib Rossiyaga qochib ketgan kelinchi edik. Birinchi shartim. Alloh rozi bo'lsin. Birinchi shartim. Ikkinchi. Alamzadasanlarda to'ydan oldin ering rosa va'da bergan, to'ydan keyin chimildiqdan Rossiyaga uchib ketib yuborgan. Yutqazdik, Bobur aka. Ye. Bu kimga? Amyalaq endi bizni sikyapti. Bu kimga keldi apellyatsiya? Oy, nima apellyatsiya bergan bo'lsa, nimenga berdi? Oy, nimaga berdi? Nimaga berdi? O'chirib yoqaman. O'tgan safar Rossiyaga ketganman men. Ana shuni apellyatsiya deganda. Yo'q-e? To'xtanglar aka, o'chirib yoqaman.